Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz. 2026 yil 26 iyulda haftaning bozor kuni Pitnak Parranda bozor. Xorazlarimiz necha so'm bo'ldi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xorazlarimiz bunları 150 deb kelishib beramiz, 120 beramiz, 130 beramiz. Kattalari 150, 170. Bular ham qaytib beramiz. Aytilish faqat bo'lmaydi. Bu juja xoraz va bolalarga so'yib beraman. 100 ming so'm. 100 ming so'm. Katta kichikna qarab. Jujalarimiz siz kimeng? Jujalari birov qo'yib ketdi. Qara shahzoda bu. 40 ming so'm deb 35 dan beraman dedi. 40 ming so'm ekan, donasi 35 dan berilar ekan. Tovuqlar nomer. Xorazlar uchun ayting nomerlar. Bular uchun 99 99 dan 502 502 63 39. 63 39 uylari Burjba. Burjba savdolarni bersin, banisi ham. Qana o'rdak jujalar necha so'mdan bo'ldi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Necha so'mdan bo'ldi? Jujalar necha so'mdan bo'ldi? O'rdak jujalar so'rab turibdilar. 25 demek o'rdak jujalar. 25 ming so'm, bu 35 ming so'm ekan. Tovuq jujalar necha so'm bo'ldi? Tovuqki 10 ming so'm ekan tovuq jujalarimiz. Necha kunlik? 3 kunlik ekan. Qana bu tovuq jujalar necha so'm? Bular aytib beren ekan katta jujalari. 60 ming so'mdan katta jujalarimiz. O'rdak jujalar necha so'm? Assalomu alaykum. 30 ming so'mdan o'rdak jujalar necha kunlik? 2 oylik ekan. Yana bola o'rdak jujalar necha so'm? Ördek. Havo necha so'm? 12 tane balası var. 12 dana balası 300 ming so'm, 340 ming so'm ekan ana balamiz. Özemiz hem şunu verelim. Bo'ldi, tushirib beramiz. So'ramadilar menga bozor. Arzarrak so'radim. Necha so'm so'radilar? 250 250 dan so'rab tura beriladi. Nomer qoldirasizmi? Men telefon nomer qoldirasizmi? Sotilmasa nasibasi qo'shsa. Ehtiyoj internetda ko'rib olaman. Ayting. 94 315 1163 Savdan azı versin deyimiz. Kanatça son buldu indikumuz. 500 ming so'm bo'lib terga indikumuz. So'radilarman hali. Necha so'm? 450 ming so'm so'radi. 7 kilo chiqdi balam 7 kilo. Biri vazni 7 kilo chiqibdi. Erkek indikumuz. Savdan azı versin. Bu indiklar kim kelgan? Yaxshi savdolarni bersin. Baholarni aytmadilar bu tovuq jujalarimiz. 70 deb turganlar. 70 ming so'mdan tovuq jujalarimiz. Bu jujalarning assalomu alaykum. 60 deb. 60 ming so'mdan jujalarimiz. 3 oylik bo'la? 2,5 oy bo'ldi. 3 oy bo'ladi. 2,5 oylikdan o'tgan 3 oyga yaqinlashgan jujalarimiz. Savdolarni bersin. Xorazmimiz necha so'm ekan? Assalomu alaykum. 250 ming so'm ekan. Xorazmimiz. So'radilar menga. Ova. Necha so'm? Sherda yapamaydi. Indik jujalarimiz necha so'm? 140 ming so'mdan. Oylik necha oylik? 2 oylikda o'tgan indik jujalarimiz 140 ming so'mdan. O'rdak jujalar necha oylik bo'lgan? Oylik bo'lganmi hali? Oylik bo'lganmi? Necha kunlik bo'lgan? 1 oylik bo'lgan o'rdak jujalarimiz 25 dan mi? 25 ming so'm, 30 ming so'm. Katta kichikligini qarab. Ördek ne gerek ki? Ördek. Uyda boshqa bormi yana o'rdak juja? Nomer qoldirasizmi? Toza çıkanı var. Toza chiqqan-eng. Bu indik jujalarimiz siz kimang? Indik jujalar. Başka çıkmayın şu. Nomer qoldirasizmi o'rdak jujalar uchun? Ayting. 99 dan 420 80 53 Yenidən. Ne kala savdolarınızı versin demiş.
Tavuk cücelerini neçe so'm bo'ldi? Gelişip verseniz de tuğurtusuna emetleri verem. Havan neçe so'm? 80 ming so'mdan ekan tavuklarımız. Ya bu endi cüceleri ne? 130 ming so'm ekan endi cücelerimiz. Oylik neçe oylik lan? 4 oylik ekan. Bu emek. İki 200 emek. Endi cüce uyda boshqa bo'lmaydi. Nima qildirasizmi? Tavuklar sotiladi, endi ko'rsatilmaydi. Bo'ldi, savdolarni bersin. Ömür qoldirmaydi ekanlar. Bu yerda necha so'm bo'ldi o'zi? 80 ming so'mdan. Endi cüceler necha so'm assalomu alaykum. 130 ming so'mdan endi cücelerimiz. 3 oylik. 3 oylik bo'lib qolgan cücelerimiz. Bu yaşıktaki tavuk cüceye ming ulan? Neçe so'mdan satasiz? 25 verdim. 25 ming so'mdan sotilgan cücelerimiz. Sağlam olan. Karupkadagi inlik cüceler neçe so'm bo'ladi? Kettelerin 170, 150 veremez. Bunları 130 lira. 170, har kichkinalar 130 ekan. Oylik necha oylik kattalaringiz? 3 aylık. Kattalar 3 oylik, kichkinalaring 2 aylık. 3 oylik ekan kichkinalar. O'rdak cüceler siz kimang? Memur qoldirasizmi inlik cüceler? 97'den 97dan 299. 299 07. 07 82. 82 savdolarınız bo'lsin. Uylar bitmek sayapır. O'rdak cüceler necha so'm assalomu alaykum? 30 ming so'mdan. 25'ten kichkinalar. Kichkinalari 25 ming so'm. Bunda şu o'rdak cücelerimiz. Necha kunlik bo'lgan bular? Bir oylik qarg'ilari 15 kunma, 10 kunma bo'lgan. 15 kundan 1 oygacha bo'lgan cücelerimiz ekan. Xo'rozlar necha so'm? Orada 150'den, tavuk 100'den. Xo'rozlar 150 ming so'mdan ekan, tavuklar 100 ming so'mdan ekan. O'rdaklar 50 ming so'm, 40 ming so'm. 2 donama bor ekan. 94'ten nem? 94'ten. Ayting. 062, 062 0331. 0331 uylar bitmek kaladan nasip yapalım. Savdanız versin demiş. Yine bir altı çıktı neyimiz? Hindukumuz. Büyük altın mekanı bu. Bir altı mekan. 10 kilo boyumuz. Bir vezni 10 kilo eken kilosu. Ölçek gördüler tarasıda. Çaylık indi bu. 4 aylık. 4 aylık. Erkek inçeden verdiniz ya. 50 bin ne kilosu? Kilosunu 50 ming so'mdan berdi. Necha kilo chiqdi? O'lchadingizmi? 13 kilo çıktı. 13 kilo chiqdi erkek indikumuz. Uyda bor ahmında yine. Bu. Necha dona topiladi? Ko'p topiladimi? 10'usu bu. 10 dona bor ekan. Nechadan belladi endi bu 50 optimini? binden veremem. Optuma 45 'den veremem mesela. Kilosi 45 ming so'mdan ekan lan. Bir versin ha. Bo'ldi. Nomerlarini aytib bering. 93'ten. 93 863. 863 60 90. 60 90 uylari. Cücelerim bu. Cüceler ham bor ekan. Bitnek qaladan. Bo'ldi savdolarıngiz bo'lsin. Qani siz ham yeng. Xo'roz necha so'm bo'ladi? Xo'roz 250. 250 ming so'm oldi xo'rozimiz. Kuyanlarını aç. Quyonlar necha so'm bo'ldi? Hey, kuyanını aç. Güvenim var. Ha, Anadan. 100 binden mi? 100'den. 100 ming so'mdan bo'ldi. Kilo çıkart. Erkek quyonlarimiz ha. İkişem erkek mi? Hava. Yok bir kız. Bir kız mı? Ömür kaldır verelim ben de videoyu. Bo'ldi. Ayting. 93'ten. 93'ten 863. 863 60 90. 60 90. Sen kimden maksat? Videoyu. Bo'ldi. Video bisyor ekan quyonlarimiz. Men ayting. Assalomu alaykum. Yine 300 so'm. 300 ming so'm. Xo'rozlar 150 so'm. Qo'shmoqmi bu? Yok hakiki burama. Haqiqiy urami? 300. Ya bular Bo'ldi. 150. 150 ming. 100 so'm. Gelişip beraber. 100 mingdan 150 ming so'mgacha men. Tamam. Kattalik kichikligini qarang. Ya bu tovuğunuz 100 ming so'm ya. Xoroz bular. Tolkamayız. Hammasi xo'roz, bo'ldi. Yaxshi, savdolarni bersin deymiz.